الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bütün alemlerin Rabbisi Allah Subhanahu ve Teala'ya geçimsiz hamdü sanalarımızın ve hamdını uzatıp yuvarlayan Resulü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e durud, salavat ve selamlarımız olsun. Allah Subhanahu ve Teala barchamizga ushbu ulug' kun Juma kuni barakatidan, fayzidan bahramand eylab, bu kunda qiladigan ibodatlarimiz jamoat bo'lib ado etilgan Juma namozlarimizni go'zal holatda ijobat qilmoqni Alloh taolodan umid qilamiz. Bu baytdan gunohlardan kechirilgan, mag'firat qilingan holatda chiqmoqni Alloh barchamizga o'zi nasib qilgan bo'lsin. Muhtaram azizlar, bugungi Juma namozlari soatlarida zikr va salovatning fazilati borasida inshaalloh to'xtalib o'tamiz, suhbat qilamiz. Hammamizga ma'lumki, inson turli yumushlar bilan ovora bo'lib, ba'zan ruhiy tarbiyadan qalbiga ozuqa bo'lgan amallardan beparvo bo'lib qoladi. Shubhasiz har bir temir yo'lda buni zaminga ketkazuvchi eng buyuk vosita Alloh subhanahu va taoloning zikridir. Zikr qalbni sayqaldan uni musaffo va nurli qiladi. Qalbning zangrashi ikki ish, ya'ni biri g'aflat, ikkinchisi gunoh sababli. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadisi muborakda banda bir gunoh ish qilsa, uning qalbiga bir qora dog' tushadi dedilar. Tavba qilsa, istig'for aytsa, inshaalloh u qora dog' ketadi. Lekin gunohda bardavom bo'laversa, qora dog' ko'payib, qalbini qoraytiradi. Endi shu qalbni qoplovchi, uni tozalovchi narsa ikki narsadir. Birincisidan istig'for va ikkinchisidan zikrdir deb aytdilar. Zikr arab tilidan demak eslash, xotirlash, tilga olishlik ma'nolarini anglatadi. Ulamolarimiz istilohda esa banda o'z Robbisini tili va dili bilan eslashini deb ta'rif qilgan. Zikr Alloh taoloning ismini, sifatlarini tilida takror qilib, qalbida tadabbur qilish bilan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning 16 joyida zikrga buyurgan. Alloh taolo jumladan aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni va la takfurun." Ya'ni bas meni zikr qilinglar, meni eslanglar, men ham sizlarni zikr qilaman, sizlarga yod etaman. Menga shukr qiling va noshukrlik keltirmang, noshukrlik qilmang deb Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat. Ulamolarimiz Abu Barakot Nasbiy rahmatullohi alayhi o'zlarining kitoblari tafsirlarida, Madarijut Tanzil kitoblarida ushbu oyatni tafsirda aytadilarki, ya'ni Alloh subhanahu va taolo mening gunohlaringizga tavba qilish, hojatlaringizni so'rash, ixlos, e'tiqod, iltijo va murojaat bilan duo etsangiz, men sizlarni kechirim, hojatbarorlik, najot, ijobat bilan ana shunday sharhlagan ekanlar. Demak, banda doimo Robbisini zikrida bo'lmoqligi, Alloh subhanahu va taoloning yurganda ham, turganda ham, o'tirganda ham zikrida bo'lmoqligi inshaalloh eng mahbub sanalgan bandaning maqomi ko'tariladi. Bandaning gunohlarini
mağfiret etişki sabab bo'lgan. Banda Alloh subhanahu va taoloning zikri bilan qalbi ozod bo'ladi. Qalbimiz qachondir xotirjamlikka erishadi. Bir qachon qalbimiz orom oladi. Dunyoni huddigidan. Mol dunyoni serobligidanmi? Yo'q. Vaholanki dunyo ko'rsa insonning xotirjamligi shunga ko'payadi. Kalbi xotirjamligi yo'qoladi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'on-i Karimda الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ular iymon keltirgan va qalblari Alloh subhanahu va taoloning zikri bilan orom oladigan zotlardir. Ogoh bo'linglarki, Alloh subhanahu va taoloning zikri bilan, Allohning zikri eshitishlik bilan qalblar orom bo'lur deb Alloh subhanahu va taolo aytdi. Peygamberimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadisi borida sababal mufarridun قالوا وما المفرد يا رسول الله الذاكرون الله كثيرا والذاكرات مفردlar zafarga erishdilar. Mufarridlar oldinga o'tib ketdilar. Sahobalar ey Allohning rasuli, mufarridlar kimlar? Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, mufarridlar Alloh taoloning ko'p zikr qiluvchi erkaklar va Alloh subhanahu